Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, tomosha qilayotganingiz Shahboz Karimov YouTube kanali va bugun biz sizning e'tiboringizga mashhur xonanda Shabnami Surayyo haqida hikoya qilamiz. Kanalga obuna bo'ling va videoga like bosing. Biz esa boshladik. Bundan 20 yil avval Tojik estrada osmonida yangi yulduz porlay boshlaydi. Ha, bu albatta biz sizga hali eslatganimiz Shabnami Surayyodir. Shabnami Surayyo necha yillardan buyon ijod qilishdan to'xtamasdan o'z muxlislarini xushnud aylab kelmoqda. Bugungi videoroligimiz qahramoni bo'lmoq Shabnami Surayyo 1981-yilning 14-oktyabr sanasida Tojikistonning Ko'lob shahrida san'atkorlar oilasida dunyoga kelgan. Bu barchangizga ma'lum, Shabnami Surayyoning onasi El Ardog'idagi mashhur qo'shiqchi Surayyo Qosimovadir. Va singlisi Farzonai Xurshid ham mashhur tojik qo'shiqchisi. Shabnami Surayyo ilk bor 2003-yillarda katta sahnaga qadam qo'ygan. Ammo Shabnami Surayyoni mashhurlik shohsupalariga erishishiga sabab 2006-yilda kuylangan Askudumi Safar qo'shig'i bo'lib ushbu tarona Shabnami Surayyoni nafaqat Tojikistonda, balki boshqa davlatlarda ham yulduz bo'lishiga sabab bo'ladi. Shabnami Surayyo 2009-2010 yillarda butun dunyo bo'ylab gastrol safarini boshlaydi. U Berlinda, Londonda, Myunxenda, Los-Anjelesda, Nyu-Yorkda va Rossiyaning bir nechta shaharlarida yakkaxon konsertlarini namoyish qiladi. Shabnami Surayyoning shaxsiy hayotiga kelsak, u 2 marotaba turmush qurgan. Uning birinchi turmush o'rtog'i Xolid Zohir bo'lib, undan Sharifamoq nomli bir qizi bor. Va uning ikkinchi turmush o'rtog'i Qurbon Choloq bo'lib, u 2015-yilda olamdan o'tgan. Va undan so'ng Shabnami Surayyo hozirgi kungacha boshqa turmush qurmagan. Shuning bilan bugungi videoni yakunlaymiz. Agar sizga videoroligimiz yoqqan bo'lsa, videoga like bosing va o'z fikringizni video ostidagi izohlarda qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, bundan keyin bundan ham zo'r videolar tayyorlashga harakat qilamiz. Yana siz kim haqida biografiya video tayyorlashimizni xohlaysiz? Buni ham izohlarda yozib qoldiring. Unutmang do'stlar, sizning fikringiz biz uchun juda muhim. Yaqin daqiqalar ichida sizlar bilan Kamina Shahboz Karimov bo'ldi. O'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr. Agar video yoqqan bo'lsa, unga like bosib, o'z fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Bundan keyin yana kimlar haqida video qilishimizni xohlaysiz? Uni ham kommentariyalarda yozib qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun muhim.